Alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Orxon va bugungi videoda sizlar bilan Ishima o'yinini o'ynaymiz va bu 3-qismi va ketdik. Bundan ham xuddi shunaqa ikkita o'yin o'ynaymiz va hozir 4 ta biz bitta yutsa 1-7 bo'ladi, bitta yutsa 2ga chiqamiz. Va tez raund igradan chempionga chiqdim. Mi M 2.5 mi Tima? Qani kim yutadi ko'ramiz. Istanbul 115 113 Leviashin bor. Topdim. Petit, Mor, Owen, Ibragimovic. Bunda faqat повышение ranga yaxshi. Menda problema katta. Давайте, kim yutar ekan? Buni vaqt ko'rsatadi. Ataka. Qo'ydik. Qo'l tashlayapti. Biz ham tashladik. Pas, Jorginho, hop. Raysdan o'tolmadi. Yaxshi o'ynadi bitta Rays. Stamdan o'tadimi Xvicha Kvaratskhelia? Urdi Cristiano Ronaldodan bosh bilan. Su, yaxshi Xvicha Kvaratskhelia kirdi. Ko'tardi va bosh bilan urdi. Bobby Moore qaramadi, nimadir bilmayman. Xo'p, Ibrahimovic, Mike Owen, Petit uriladi, pas beradi Fernandeshga va podkat tashlab olib qo'ydi Peter Crouch. Ibrahimovic kirdi, Raysdan podkat va udar Pickforddan. Save Jordan Pickford. Cho'tim. Bu aniq защита qo'yib o'ynayapti. Uy, Pickforddan yaxshi save. Atigi 3 ta nabadash, endi 2 ta. Cristiano Ronaldo ko'tardi Xvicha Kvaratskhelia. O'tadimi? O'ta olmadi. Jorginho qarshi Rice. Morsh perexod qilib oldi. Best, Dumfries, Kuz, Cristiano Ronaldo. Yaxshi. Udar Xvicha Kvaratskhelia-dan rikoshet va Leviashini qo'liga bordi. Преимущество ko'paytirdik. Leviashin qo'li bilan otib berdi va kimdan golvoy bas. Kim bu? Xvicha Kvaratskhelia. Yaxshi Xvicha Kvaratskhelia. 2 marta elastiko kirdi. Udar bo'ladimi? Udar bo'tuvdi. Bruno Fernandes xalaqit berdi. Nesta Jorginho. Michael Owen. Oh, yaxshi o'ynadi Bobby Moore va shtrafnoy. Tepada по-любому Toni Kroos. Va devyatkan tashit qildi. Jordan Pickford. Napti odamlar средний. Uy, перехват Jordan Pickforddan. Va teparadi Jordan Pickford. Osmonga. Va bir minut qo'shib berildi va Bruno Fernandeshning o'rniga Cristiano Ronaldo. Ух ты. Зато счет 2-1 Cristiano Ronaldo, Nesta. Pas Nesta'dan Dumfriesga, Dumfriesdan pas Kulsga va Xvicha Kvaratskhelia. Oppa. Yaxshi o'q aldayapti. Kiruvdi. Udar George Bestdan. Yaxshi save Leviashin. Chiqib ketadimi? Yo'q. Ko'tardi. Ko'tar, voy. Ha. Kuytni ko'taribdi. Vicha kirdi, центр ga удар. Mana qarang. Kirdi u elastiko Petito, Petito orasidan kirdi va уже соперник chiqib ketishiga to'g'ri keladi. Ataylabdan chiqaramiz, дизлайк tashlaymiz. Давайте, chiqma, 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 chiqma. Chiqma. Voy, nima bo'pti? Nima chiqib ketadi shu? Voy, chiqib ketdi. Mayli, mayli. Endi charchayapman. 3-0. Gol ursam hisoblanmaydi baribir. 3-0 bo'lgan bo'ladi. Oh. Kuyt. Pas Peter Crouch. Cristiano Ronaldoga. Oh, Bobby Moore olib qo'ydi. Peter Crouch. Vicha Kvaratskhelia. Va удар Vichadan va gol. 69-daqiqa. Hammaga salom. Va Miss Rayona kanaliga подписка, лайк, akam kanallariga. Да. Senim aytganlarga qilinglar. Kam bo'lmaysizlar. Kuyt yaxshi bir Kuytdan. Cristiano Ronaldodan удар! Qiyshuv debdim-a. Tekis joyda atak gol 100 talik. 4-0. Vicha Kvaratskhelia hat-trick. 100, 100 talik. Rashka pas Vichadan. Ko'taradi. Kuytga Cristiano Ronaldo. Voy, qo'tyapti. Va удар Vicha Kvaratskhelia 4-goli. Не разборка. Тони Kroosdan olib qo'ydi va сразу крученый удар tepdi. Gol. Nasta bu yoqda edi. Va Desta Napi qo'shilib oldi. Va Cristiano Ronaldo charchabdi. Eng charchagan Cristiano Ronaldo. Vicha Kvaratskhelia dubl, sakkiz удар yetti. Stvor va chiqamizmi? Yo'q, yana bitta o'yin qolgan va hamma har sizlar bilan Amirxon.